and blowing. Assalomu alaykum, qadr baland, qadrdorlarim. Barchangizga yangi yil ayyomi muborak bo'lsin. Tabrik loyihamizning 6-soni Shavkat akamiz xonadoniga tashrif buyurding. Sağolunuz. Men kim? Ayoz baboma. Uzoqlardan kelarman. Uzoq tayga tomondan, o'rmondagi har jondan keltirdim sovg'a salom, sovg'alarim. Bir olam. Barchangizga yangi yil ayyomi muborak bo'lsin. Ana bolajonlarim, kim she'r aytadi? Ayrıca kazanmak için.
bolun salamat. Barchangizga 2023 yil muborak bo'lsin. Azizlarim, 2022 yilda ushalmagan orzularingiz 2023 yil albatta ushalishiga tilakdoshmiz. Hayır!